temperatura issiq joyiga bilas hamma narsa shirin bo'ladi. Bularda mana shu quyilarim bushlar ashadi shirin, ta'mi zo'r. Klientlar qarab maqtab olib ketyapti quyilarni. Qayerdan olib kelyapsizlar deb so'raydi. Biz qiziqadi ba ko'plar. Quyrug'i ham dahshat. Bo'yakiday duraklari kam. Hammasi xisori quyilar. O'zimiz ham xuddi O'zbekistonga, Qirg'izistonga qaraganda qaraymiz-da bu yerga sharoitni qilib berib. Balashihadagi mehnat muhojirlari Moskva shahri va viloyati aholisini mazali va halol qo'y go'shti bilan ta'minlashyapti. Bu qo'ylar qayerlardan keltiriladi va uning narxi navosi qanaqa? Mana hozir ham tutib turgan qozuz biltirqi kechki kuzguja bu yilki mana yanvarskiy qozilar живой вес примерно 45 kg'dan chiqadi qozi qochqor. Ushunday aqchasi 8000 deb bo'ladi ushu qo'ydin. А башка жерден алса, примерно 9000 дей болот, потому что бизде 20 рубльга килограмм арзан да. Аркасы эми бир 3 килограммдай куйругу бар. Дүмбасы бир 3 килограммдай чыгат да. Шундай козу кочкор мана. Чопонлар айныкса Курбан хайыты арафасында койлорунун базары чаккандыгынан хурсан. Үйгө өз жаңы бардым. Bu yoqdan Azamat ukamiz aytdi, boring endi. Yomg'ir yog'adi baribir. Ustingizdan o'tdi, abitlar qilib keling dedi. Ha, mayli dedik, bordik. Qaytganimcha yana klientlar kutib turibdi-da. Eshikda, darvozadan oldida kutib turibdi. Chaqiramiz, yo'qsizlar dedi. Bizlar dashkaydik dedim. A, dashkaydamasak bo'lmaydi-da. Qo'y haydovga mana, qo'y haydovga deydi, ot baylovga semiradi deydi. O'zbekistonda ham qo'y boqqanmisiz? Ha, qo'y boqqanmiz. Mana shu chorvani orqasidan shu ota-bobomiz bizlarga mana shu darajaga olib kelgan. Men ustaman o'zi. O'zi aslida bunday olganda dehqon oilasidan chiqqanman. Mana shu hayot majbur qilayotgan qarang, bir yigitga 40 hunar oz deydi. Cho'ponlar bilan suhbatimiz uzluksiz telefon qo'ng'iroqlari orasida bo'ldi. Bizda mana yerda oblast bo'lgan uchun qo'zlarni vixodnoy kunlar olib shashlik qilib yashat. Alo. Alaykum assalom. Aha, kelaverasa. Ova mesta bar bizde, mesta zaboy bar. 300 rubldan baldar soyib beret aka. Azamat mijozlar bilan gaplashguncha Rustam aka qo'ylari nima uchun xaridorgirligi va muhojirlikdagi cho'ponlik tarixini gapirib berdi. Mash Azamat degan ukamizni ham ota-bobosi chorva bilan shug'ullangan. Shoshma degan shu Rossiyaga men shu ish bilan bir shug'ullanaydigan qani qanday bo'ladi? Menga maslahat soldi. Aka shuni qilsa qanday bo'ladi? Shutib qo'yib, ana o'qsak bo'ladimi? Yo'q. Qanishni bo'ladi dedim. Uni aybi bo'lmasa dedim. Ona sutidan halol bu dedim. Mehnat qilsa rohatini ko'rasiz dedim. Keyin shundan boshlab yubordik. Yaqindagi mana shu Rossiyaning territoriyasidagi olgan qo'ylar uncha ham emas. Qandaydir bir salqinga ana o'qiladi-da, o'sadi-da bular. Go'shti shirin. Go'shti shirin emas unchalik. Bu yoqdan olib keladi, Arimburgdan go'shti shirin. Hozir nechta qo'y bor bu yerda? Hozir bu yerga 300 ga yaqin qo'y bor hozir. 270 dan oshiq qo'y bor. O'zi nechta keladilar? Oldin boshlashimiz 70-ta 80-tadan boshladik. Keyin mana 100-ta, 150-ta, 200-ta, hozir 270-ta. Nasib bo'lsa yana olib kelamiz deb harakat qilyapmiz. 300-ta, 300-tadan oshiramiz deb harakat qilyapmiz. Kimlar olyapti? Hamma yurtdoshlarimiz olyapti. Mana O'zbekistonliklar, Qirg'izistonliklar, Tojikistonliklar, hamma mana bu Dog'iston musulmon xalqi, hamma musulmon xalqi. Musulmon deymiz, ruskiylar ham olib ketyapti. Hammasi kelib olib ketyapti. Qo'ylar qanday keltiriladi? Bu savdo nimasi bilan qiyin? Oldin furaga olib kelaydik. Pul to'lab olib kelaydik. Fura hamma joy qamoqda. Bu sharoit bu nafas ololmay qo'ylar o'zidan gaz chiqaradi, qiynaladi qo'ylar. O'zimiz sharoit qildik, 4 metrlik gazil ana qilib oldik. Buni qara, balandligi hozir 2 qancha bor balandligi? Ha, gazilda. Shuni o'rtasidan bo'lganmiz. Qarang, tepasini ana qilamiz, to'ldirib, keyin mana pastini ham to'ldirib, emin erkin qamab, hamma joyiga skvozni havo o'tib turadi. Qiynalmaydi. Tayini qalin qilamiz. Tay mana toymas kerak qo'ylar. Toysa yiqiladi, talafot ko'radi. Hammasini taylab, tayiga xashaklar taylab, emin erkin yaxshilab olib kelamiz. O'zimiz texnikamiz bor, hammasida sharoit bor. Gazil bor, Ford bor. Butun o'zimiz harakat qilib, mana shu gazillarni ham, mashina texnikalarni ham o'zimiz oldik. Dam olayotgan sharoitimiz ham bor. Mana dachalarimiz o'zimizni dacha bor. Dam olib ketsa ham bo'ladi.
mana shu qo'ylardan yaxshisidan tanlab olib, o'zimiz hamma sharoitni qilib qo'yganmiz. Azamat bu ishning mashaqqatlari haqida to'liqroq gapirdi. Endi olib kelganda yo'lda dagi transportirovka menen dagi qiyin yo'ldachi. 1,5 sutka yo'l yuraveriz, anan bu mol ekan da, mol to'xtab o'tirib, odam o'zingiz to'xtab choy ichasiz, anan bu mollar yo'lda qiynaladi, keda o'lib ta qoladi. Yo'lda dagi Rossiyada bular endi dokument yasash uchun deta 1 oyda kutib qolish kerak ekan. Ошол хозяиндан ар бирден кан алыпчы башка эмеге жөнөш үчүн регионго. Ошон үчүн эми биз жолдо келатып документтери жок, акча берип келебиз, пулну берипчи ментер менен. Бул жерге кужат кереби? Буларга обязательно кужат кереби. Булар биринчиден бүт эпидемияга каршы, касалдыкка каршы бир региондун бир регионго документтер өтпөйт экен да. Ошо себептен булар ар бирден отдельно кан алып, анализи где-то 1 айда чыгат экен да, ушундай. Жолдо өлүп калышы мүмкүн деп айтсаңыз. Бизде специально өзүбүздө скотовоз болбогон себептен, бул биз өзүбүз газелде эле алып келебиз. Анан газелде двухэтажный кылып. Эми жолдо ар кандай болот экен, баягындай резко торможение берип же резко бая болгондо кысылып калып, көп малдын ичинде дебеленип эле өлүп калат экен да, ушундай. Акыркы моменттерде болгон жок, Кудайга шүгүр. Биринчи алып келип аткан убакта биз билбеппиз. Кышында болгон үчүн биз машинанын эшиктери, бизде изотермо будка болгон үчүн эшиктерин жаап келе берипбиз да. Бул койдун өзүнөн да газ чыгып турат экен да, анан өтө семиздери дем ала албай ушундай нехватка кислород болуп өлөт экен да ушундай. Bu arada qo'ylar o'z egalarini yoki yangi egalar o'z qurbonlarini topdi. Shuni tanladingizmi? Shu bayramga qurbonlikka shu suyishni olamiz-da. Ko'pchilikmisizlar? Ha, ko'pchilikmizlar. Qancha odam bor? Nech kishiga endi bu taxmin? Endi 10 kishi, 12 kishi-da biz. 10 kishi. Yig'ib olamiz. Har yili qilasizmi? Har yili, ha, har yili. Nech pul keldingiz? Buni hozir живой вес 200 рубль деп, 200 сом. Тарозе тортамыз 40 кило чыкса 8 миң болот. Бул кассаплар бар. Суйшады. Он чыгарып ана кылабыз да, темирчилик аносы бар энди, бирлери бар. Азрат отурлар я. Биз завод кишлейбиз да. Грузчик. Рустам ака якка баглык. Азамат менен Мухтар эсе оштан. Musofirchilikda tavakkal qilib birgalikda boshlagan ishlari hammalari uchun barakali bo'layotganidan xursandman. Bu nech pulga ketyapti endi? Taxmin o'rtacha. O'rtacha aytganda 7000. Uyman shu o'zimizni Rossiyan pulida aytganda 7000. Hayitga narx oshadimi, oshmaydimi? Yo'q, naborat bizlar Rossiyaning territoriyasi bo'yicha hamma kirimizlar kelib aytayapti, sizlarniki arzon ekan deyapti. 220, 230, 240 gacha sotyapti. Kilogram. Mana живой висти. Биздер азыр 200 дан сотуяпбыз. Мындай ана кылса 190 дан ан берипбыз. Масалан, мужаздарга кыйналып калат, бир кыл пулу камроо болуп калат. Шарайтыбыз огыр дейди, мына шундай омокчу эдик дейди. Хайыт. Курбан хайытка мүмкүн кадар түшүрүп берипбыз нарыгына. Bu iş mavsumiy ish emasmi? Deylik, faqat hayitda yoki mana shunaqa paytlarda kerak bo'lib, boshqa payt ketmay qolmaydi. Yo'q, yo'q, doimiy ketadi. Doimiy. Masalan, o'zimizga qarang, o'zlarga go'sht kerak hamisha. Masalan, qishga sizga yib turib, yozga go'sht yemay qolmaysizga. Go'sht hamisha iste'mol qilinadi. Ketadigan bir nima deydi, xodovoy bano tovar deymizmi o'zimiz aytgan. Hamisha ehtiyoj katta, talab katta go'shtga. 8 oylar bo'pti boshlaganimizga. Ishqi pastiyanni mana yozimini uzunliksiz olyapti odamlar. Hozir mana salqinga to'zi ham ko'p avjiga olyapti. Salqinga ancha go'sht ko'p ketadi. Yozga issiqqa qaraganda.